mana hozir ijtimoiy tarmoqda birovni aldaganligi aniq bo'lgan mashennik statьyasi bor <laughs> ateist ekanligi aniq bo'lgan ilgbti jamoalaridan ekanligi aniq bo'lgan odamga hech kim indamayapti bitta imomni kimnidir <laughs> yashirincha yozib <laughs> olgan suhbati bilan olib borib <laughs> sazoyi qilinyapti gapirmagan anaqa qolgani yo'q gapirmagan yozmagan odam qolgani yo'q tuppa tuzuk ahli ilmman degan odamlar ham h buni undoq qilib yuborish kerak bundoq qilib borish kerak deyapti o'yinga tushyaptimi tushyapti xato qiladi har qanaqa odam to'xta deyish kerak nimaga yozib oldi u deyish kerak unaqa so'kinishlik fosiqlik hech kim tarafini olmaydi uni lekin uni orqasida masala nima bo'lganligini surishtirish kerak va uni mahkamaga berish kerak bizemas sazoyi qiladigan lekin imom xato qilsa ketdi bir ahli ilmni sal toyilib qolsa bo'ldi ketdi o'shanga qarab kompaniya uyushtirilyapti bu o'yin bu buni o'ynayotganlar robotlar inson emas ular insoniy xususiyatni chekkaga yig'ishtirib qo'yib oylikka ishlayotgan odamlar bo'ldi man oylikka ishlayapman degan odamlar savob umidi yo'q ularda aksariyat ateist ayuhandas solishyapti payg'ambarimizni haqorat qilyapti ollohinga deb so'kyapti hech kim indamayapti lekin yashirincha yozib olingan qaysidir tomondan tarqatib olingan narsada darrov imommi o soqoli bormi ur buni deyapti yana qaytib aytaman diniy idora himoya qilishga bu kerak bo'lgan kadrini o'zi uryapti to'g'rimi uni <laughs> kadri diniy idorada bir paytlar abdurashid qor aka degan muftiy bo'lardi hamma taniydi har kim har xil gapiradiki man bitta xususiyatiga qoyil qolganman shu odamni u paytda qiyin paytlar edi bitta imomga muammo bo'lsa ikkinchi etap jasliq bo'lardi qaytib kelmas edi imom abdurashid qor aka sallani kiyib olib to'nni kiyib olib ichki ishlarni eshigini tagiga yotib qolardi alimatov janoblarni kabinetini oldiga o'tirib olardi e bu meni kadrim bu meni imomim ho buni olib kelsanglar undoq um qilsanglar men kadrsiz qolaman deb himoya qilardi mana bu imomni ishdan ol desa ishdan olib boshqa masjidga qo'yardi ertasigi kuni nimaga ishdan oldi ol desak boshqa masjidga qo'ydingiz desa bu yerdan olib qo'ydim bizga nar yoqda kadr kerakda de bu kadrda e, bu dedi hozir salgina xatoga sol uni deyapti bu noloyiq bu deyapti abror muxtor ali haqiqatni aytishdan qo'rqmaydi kim nima desa desin musulmon odam musulmon birodarini yonida turishi kerak lekin shu narsa aniqki musulmon ummatini ichida bir toifa hech qachon yengilmaydi o'sha hadisda rasululloh ikkita ikkita rivoyati bor bittasida aytganlar la hadalahum deganlar haq yo'lda yurganlarga uni tashlab qo'yganlarni zarari yetmaydi yetmaydi dushmanni o'zi dushmanligi yetarli hozir bizga dushmanni keragi bo'lmay qoldi qoldiu dushman eplolmagan ishni o'zimizkilar qilyapti hmm. hali hayot oldinda bu gapimni eshitgan o'ziga olgan ba'zi mutasaddilar buni ya'ni allohni huzurida abror aytmaganmiding desa aytganman deyishni aytib qo'ydim men hmm. ertaga qiyomat kunida man inshaalloh sizlar ham guvohsizlar aytib qo'ydim o'zimizni hmm. kadrimizni o'zimiz himoya qilmasak rahmatulloh domla o'ttiz qirq yil kerak shunaqa odamni tarbiya qilib bir mehrobga qo'yish uchun bitta xatosi uchun haydab yuboveadi u odam ja ishqivoz emas u yerda ishlashga hmm. rasmiy doir u odamga yalinib ishlatish kerak aslida ha, ha yalinib ishlatish kerak siz ahli ilmsiz shu masalada siz, siz yordam bering u odam bo'shaganiga hursa. xursand xursand u odam <laughs>